haqiqiy noyob mashinani topib qo'ydim. Ishoning, bunaqasi O'zbekistonda yo'q. Faqat O'zbekistonda. Yaponiyaga borsangiz ham, Amerikaga borsangiz ham Lexus 570 1200 probeglisini topa olmasangiz kerak. Bitta like bosib qo'ying, Hoji akalarning haqiqiy orzusi deydi-yu. Bundan keyin to'g'ri Lexus 600 li chiqdi, lekin 570 o'rnini menimcha hech qaysi mashina bosa olgani yo'q. 2019-yil 1200 probegli masla mashina qanaqa saqlangan. Menimcha buni zallariga olib kirib qo'yganlar-da, shunchaki tomosha qilish uchun. Mana buni qarang, nima rejimlar kerak? Hammasini shu mashinadan topasiz. Absolutno yengidek. Agar shu mashina sotilib ketsa, boshqa Lexus 570 lar bilan ishlab chiqarilmaydi. Zavodga zakaz qilib ham ishlab chiqartira olmaysiz. Eng oxirgi, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyodagi eng kam probegli 570 lardan mashi bo'lsa kerak. Boshqa yo'q. Srochniga 113 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboringlarga ishoning, bunaqasini rost aytaman, ko'rmaganman. Hali beri kimdir mabodo qo'ymagan bo'lsa, topib bo'lmaydi. Lekin mashina tiqib qo'yadigan emas-da. Menimcha mashinalar 50-100 ta odam prosta qo'yib qo'yganlar.